Mana shu ananasni 156 ming so'mga beraveraman. Voy bu. Oddiy ananas emas bu. Qora bozorda bu ananas 300 ming so'mga sotiladi. Yo'q, hozir keta olmayman. Buni ichiga biz kuchli radiatsiya jo'natganmiz-da, faqat sal o'zimizni ishni qo'rqib turibmiz. Tajriba o'tkazdik sizdan ozgina kimyoviy. Taksimizga pul qo'ymaydik. 156 ming atiga. Men olamas ekan. Misol uchun ko'chada ketayotganingizda qizlar oldingizga urib bezdiq uradi-yu, to'g'rimi? Xo'p qiladi. Bu ananasni oldingizda olib yursangiz, hamma qizlarni qochiradi. 50 ming bering. Ya 50 ming nima yerga yurasiz? Siz olasizmi? Bo'ldi. 152 ming so'm berasizmi? Ha. Hozirlar beraman deb o'ylabdilar. Bo'ldi, bering. Men mana bu ananas sizniki. Ha. Xafa emasmisiz? Olgan narsani yechimmi? Qani, nimadirlar, to'xtangchi. Oji joy bor ekan? Bilmayman, hozir ko'ramiz-da. Hop, 200 ming so'm pul. Market yangi Yandex Go. Tabriklaymiz. Ananasni sotganingiz uchun 200 ming so'mdan tashqari Market Yandex Go'dan men o'zim uchun zakaz qilgan tovarlarimni siz yutib oldingiz. Hozir aynan bu yoqda nimani yutib olganingizni ko'rsatishimdan oldin, qanaqa Market Yandex Go'dan zakaz berganimni ko'rsatay. Shunda Yandex Go ilovasiga kirasiz va market bo'limiga o'tasiz va bo'ldi. Bu yoqda hamma narsalar bor. Uy uchun, mashinalar uchun, texnikalar, hattoki mushigingiz uchun ham narsalar topa olasiz. Kecha mana zakaz berdim, bugun o'zi yetkazib berishdi. Kim yetkazib berdi? Market Yandex Go. Ha, Market Yandex Go. Nimalarni zakaz qildim. Birinchisi suv chiqaradigan ventilator, qo'lingizdagi konditsioner bo'ladi. Ikkinchisi power bank. Powerbank ishlataman. Uchinchisi bo'ladigan bo'lsa, mashinaga mana bunaqa telefonni magnit. Aytgancha birinchi marta buyurtma qilganim uchun Pochin promo kodini kiritdim va 50% chegirmaga ega bo'ldim. Maksimum 80 ming so'm. Foydadami? Bu narsaga men ishlamagandim oldin. Просто oldinlik frank deb o'ylagan narsa. Beravering sekin. Rahmat.